Bo'ldi, aka. Xo'p. Aka, charchamang. Qalaysiz? Charchayapsizmi, omonmisiz? Bo'ldi, замок yechamiz. Замок ko'zdan bor. Gacha kelish kerakda. Ko'ryapsan? O'sha yerdan ma'lum. Hamma личинка laringiz yangiday bo'ldi. Yangi замок bo'ldi qo'ydi-da shu. O'zi oxirgi payt kalit qo'shib bunday burilganda tiralib qolyapti-da. Orqaga qaytarib boshqatdan qo'shyapti. O'sha yetib kelayotgan bo'lgan ekanda. Xuddi shunday aka. Tamiz aka. Bu yerda Подписаться qilib qo'ying. Bo'ldi aka. Elektrik, diagnostika, programma. Aka, obunachi bo'lganingiz uchun mana. Yo, уступка, серьезно aka. Joningiz sog' bo'lsin. Rozi bo'ling. Bo'ldi, отвечай. Xo'p, charchamang. Mana kobaltimizni ham qotib qolgan замок larini, xudo xolasa, полный личинка larni almashtirib ishlatib berdik. Hech kimga bunaqa xizmat kerak bo'lmasin, mabodo kerak bo'lsa aloqadamiz.